Başınızga qiyinchiliklar, mashaqqatlar, musibatlar seldek oqib kelsa ham, har tarafdan sizga yordam beradigan, najot beradigan, sizga ko'mak beradigan insonlar yuz o'girsa ham, umid eshiklari, umid uchqunlari yo'qolib yopilsa ham, birgina eshik ochiq qoladi, birodarlar. U qaysi eshik? Allohning eshigi. Allohning huzuri. La yakunul insanu abdan iza lam yatlubil auna min Alloh, deydi-da. Ya'ni agar banda Alloh taolodan yordam so'ramas ekan, bu banda banda emas debdi, qarang. Ha, demak biz yordamni, nusratni, ko'magni kimdan kutishimiz kerak, kimdan talab qilishligimiz kerak? O'zimizga o'xshagan zaif insonlardan emas, balki o'zimizga o'xshagan zaif insonlarni yaratgan kuchlik, quvvatlik duolarimizni ijobat qilguvchi bo'lgan Robbimizdan so'rashligimiz kerak ekan.